Assalomu alaykum. Tengsiz TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Videolarga like bosish shart emas, chunki biz like uchun ishlamaymiz. 1-2 dekabr kunlari respublika bo'yicha kuchli shamol esishi mumkin. Joriy yilning 1-2 dekabrida O'zbekiston hududiga Turkmaniston orqali Eron hududlaridan juda iliq va quruq havo kirib kelishi kutilmoqda. Ayrim hududlarga changli bo'ron kuzatilishi mumkin. O'zgidromet xabar berdi.